Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun biz sizlar bilan Minecraft o'yinida ulanib o'ynaymiz. Survivalda noldan kuchayamiz. Unda birinchi o'rin World Block'ga kiramiz. Hozir men Survivalga o'tishim kerak. Mana shu yana bitta sherigimiz ham bor. Ana shu bilan ulanib o'ynaymiz. Mana unda mana kirdik. Hozir men bitta katta yaxshiroq topganman. Hozir kirmabdi Survivalga. Mana men Survivalga kirdim. Hozir menimcha sherigim ham qo'shilsa kerak. Mana sherigim. Bugun biz noldan короче mana shunaqa qilib kuchayamiz. Lekin bizga yaxshi tarafi oldindan narsada bo'lganmiz-ku. Kreativda bo'lganmiz. Endi mana narsalar berib qo'yibdi menga. Sengacha? Menga ham. Sen qayerdasan? Sabr qilma o'zimga. Voy. Voy narsa. Men seni topdim. Men seni ko'rdim. I see you deydi-ku, mana shundan bilib. Ko'rma, biza kuchayishimiz kerak. Daraxt ekish kerak. Daraxt. Daraxtmi? Birinchi bo'lib nima qilamiz? Hech bilmayman. Paxtadan nimadir yasaymiz-da. Uy quramizmi? Let's go. To'xta. To'xta. Tavi. To'xta, to'xta. Ne? To'xta. Men sendan mol qarosat. Shu to'xta, qayga uy qurishimizni aniqlab. Hop, bo'pti. Qatta. Suvga quramizmi? Men orqamdan yur, o'zim ko'rsataman senga. Menimi? Men seni ko'rdim. Qum to'pisham kerak, qum ham. Nega? Voy. Ha, derazagami? Ha, hurmatli obunachilar, bu narigi videoga endi haqiqiy Minecraftda sal narsa bo'lib qoldi. Bak ana shunga o'ynay olmayapti.